Xo'p, nima gap? Bolalar, avvalambor assalomu alaykum. Charchamayapsizlarmi? Joninglar omonmi? Soat уже 3 bo'lyapti. Onasini emsin. Uyqu yo'q bor-u. 1 million so'm solib ko'rdim. Bilmayman, qo'ldan kelgancha максимальный ko'tarishga harakat qilib ko'raman. Videoni boshidan eslatma, bizda mana bu yerda sekund turadi. Если mana bu 20 sekund ketyaptimi, siz ham 20 sekunddan videoni ko'ryapsiz. Hech qanaqa videoni qirqilgan, kesilgan yoki bo'lmasa montaj joylari bo'lmaydi. Так, 1 million bilan mana bu 21 ochkoga kirib ko'ramiz. Xo'p, ha, давай 50 ming so'mdan boshlab ko'ramiz. Hozirgi vaqtda ko'payib ketgani 100 mingdan 100 million, 200 million qilib degan videolarga ishonib qolmanglar. Bu imkonsiz narsa. Даже o'zim kechani o'zida qancha 100 mingdan 30 marta solib ko'rib oqdim, ishonasizlarmi? O'tayam qiyin narsa u. Imkonsiz вообще. Gap so'z bo'lishi mumkin emas. Agar mana bu yerda sekundi bilan ko'rsatib beradigan bo'lsa, videoni boshidan oxiriga sekundomer qo'yib ko'rsatib bersa, зуб даю, javob beraman. Har bir videoyimni boshida o'sha odamni ismini aytib, gap so'z bo'lishi mumkin emas, shu odamni bolasidan olish kerak deb aytib o'tib ketaman. U imkonsiz narsa. Так, 11 ga 18. Ё-моё. Так. Lekin eksperiment qilib shunaqa video olaman. 100 mingdan maksimum ko'targanim qancha bo'ldi? 5 million bo'ldi shekilli. 30 marta buzib oldim, 5 million so'mga zo'rg'a ko'tarib oldim. Uni ham videosini qo'yaman. Так. Keyin orqasiga qaytib tushib qo'ydim u 5 millionda. Eng qizig'ini aytadigan bo'lsam, bolalar. Так, 7, 11, 22, 18. Yaxshi, 100 ming foydamiz bor. 200 bersa chiqib ketardim. 19, 200 ming yaxshi. Пример 2 minutda ichida 200 ming so'm bo'laveradi. Olmay kirib ko'ramiz. Так, 50 dan 2 marta 2 koeffitsient kerak bizga. Bir martasi bor. Yana bitta. Ё-моё. Bitta. Yaxshi, 120 ming. Так, bitta 100 ga ko'taraman. Voy haromxo'r. Ikkini ber. Mana shuni. Yaxshi, 240. Xo'p, bitta ikkini bersa chiqib ketaman. 1 million 400 ming, 200 ming foyda qilaman desam, jalab bermayapti. 240. Voy jalla haromi. Bergin. Voy seni yetimchani bolasi. Voy jala, olma yomon yasadi-yu bu jala. Deb manga urib yuborganda ham achinmasdim bor-u 100 mingdan. 4. Ber bitta 10. O jonim, jonim, assalim, yaxshi. Onasini emsin, nima bo'lyapti? Bormi og'riq? 50 ushlab oldik, haromxo'r. Нормальный. Пример 3 minutda ichida tugadi degan joyimdan 50 tushib berdi. Bo'lar ekan-u, почти 5 million 400 ming. Bugun scratchda вообще unutdik. Voy haromxo'r. Ancha bu kunda biz 28 yili 3 kuni 19 daqiqa kutdik. 20 сразу siz ham. Так, 10 tushdimi? 10 tushmadi. Bo'lar ekan-u, onasini emsin. Tugadi degan joyimdan olib chiqib qo'ydi 5 millionga. 10 tushdi endi ana. 2 ekan. Chiqib ketaman agar shunda ham bermasa hozir. 10 endi aniq. Xo'p, bo'laveradi. Normal 50 da ushlab oldik. Tak. Mana bunga kirib ko'raylikchi endi. Bundan oldim-u men, haromi olmadim. 100 mingdan. Yo-mayo, jalla. 4. Yaxshi, 400 ming bor. Shuni 200 bitta ko'taraman, ikkini bitta beradi, chiqib ketaman. Assal. Qochamiz. 5,5 million so'm, пример 5 minutda. Omad kelib qoldi. Kecha ishonaveringlar, 30 marta 100 mingdan soldim. Kutyapman, kattaroq koeffitsient beramikan, scratch ham o'ynadim, boshqasini ham o'ynadim, bilmayman, bergani yo'q, bolalar. Keyin agarda bu o'yinlarni yangi boshlamoqchilar bo'ladigan bo'lsa, mana shunaqa odamni uyqusini, halovatini olib qo'yadi. Hozir 3 odamlar уже 1 soat, 2 soatda turadida, yangi hayotga qadam bosadi. Onasini ham, mana shunaqa miya charchagan, miya o'zi xohlamayapti, bilayotgan bo'lsanglar, orada til jingalak bo'lib ketyapti. Miya charchagan, lekin 250 ming, 350 ming bitta. Voy! Haromxo'r yana yedi. Voy yetim. Ey! Qanjuq! Voy jalabdi o'g'li, nima qilyapti bu? Voy opangni siki. Voy qanjiq. Ey! Enangni eshak sikkur haromi. Yaxshi, yaxshi, haromxo'r. Ey, ozgina asabiylashib ketib qoldim, ko'rdinglar-ku bolalar, bilmayman. Mana shunaqa bir yomon yeb qo'ydi mana haromini bolasi. Yomon yasadi bor-u. Mutga tushib qolaman, o'zimni shunaqa eplamay qolaman. Bu ham bir kasallikdaqa gap. Bir berilib qoldim, montisini chiqarib yubordim. Ey, nima qilyapti bu? Ey, nima qilyapti? Qizil. Sirazi yana qizil. Qora. 300 ming bilan yana bitta qora. Qizil. Qora. Tak, yana qora. Qizil. Voy jala. O jonim, nima qilyapsan sen? Jinni bo'lib qolmadingmi? Hey! Yomon berdi ammo lekin. Ey, yomon yasayapti bugun bor-u, bilmayman, azartning jinni o'yin bo'lyapti. Haromxo'r. Bilmayman, orada shunaqa bir asabuzarliklar ham bo'lib qoladi-da. 100 ming, 600 foydamiz bor, 200 bor. Berganini qaytarib oldi. 200 yana qaytarib oldi. 200 minus 400 bor, o'zimiz summadamiz. Tak, 8 ga 9 o'zimiz summa. 400 pribel, bitta qo'sh. Asal bo'ldi, 5 800 000. Mana Western slotga kelganda ko'rdinglar boshidan, hani 50 deb bergandan keyin mana haromi yomon yeb yubordi ana o'yinlar bor-u. 20, 40, 60, 300 ming so'mdan boshlab ko'ramizmi? Davay 200, yo'q. 20, 40, 200 mingdan boshlaylikchi. Sal nimani tushiraylik. Xo'p, hech narsa tushmadi. Tak. Ey, haromxo'r. Hamma o'yin yasab o'ynayapti, qanday bu? Umuman hech narsa tushmadi, даже обратка ham tushmadi. Yaxshi, 800. Bitta liniya tushib bering. Yana 800. Mana bu taqa tushyapti. Liniya tush. 2 400 000 nima senga? Bitta qo'sh. Shunga xohlaganingni yaxshi desam 400 ekan bu. Liniya bo'lib bitta. Yaxshi, 1 200 000. 5 800 000 bilan kirganman, 400 000 bermasa qiyin ekanda. Mana shunaqa ezib o'ynaydi. 2 800 000, 6 million, yaxshi. Xo'p, shu joyda bir tushiramiz boru, что bermaydi bu. 200ga tushiraylikda, bersa ham chiqib ketaman, bermasa ham ozgina aylantirib, ko'tarib olib chiqib ketamiz. Orada bir azobzorlik yomon, mana shunaqa мут ga tushib qolaman. 800 мут ga tushib вообще gapirmay qo'y. Oy, yaxshi, jon yuzdan bo'ldi. 7 400 000 so'm bo'lar ekanu. Kechqurunda ishonuvlar eshitgan odamlar ham jinni bo'lib qolibdi deydida. Shunaqa odamlar odamni jinni qilib qo'yadi bu o'yinda. Xo'p, mana kokteylga kirib ko'raylik. Kokteyldan ham bir yaxshi, нормальный olishga harakat qilamiz. Hop, 60 kamroq so'kinganman, bilayotgan bo'lsanglar. Avval вообще juda ko'p so'kinib yuborayotgandim. Bilmayman, u yerda ham bir chidayolmay qolsam, so'kinib yuboraman, haromilik qilib yuborsa. Hop, так, hech narsa tushmadi, даже ikki koeffitsient ham tushgani yo'q bunda. Yana mana senga ikki. Ey, to'rt bo'lsa ham tushib bergin. Olmami? Yaxshi, yana ikki. Bitta olmani bering, besh koeffitsiyenti ikki ekan bu ham. Jalab, 10mi, 5mi? Bitta, iltimos. Voy, mana shu yerga ham beravermaysanmi? 5, mana senga. Chiqib ketaveramiz, bu что bu o'yindan qiyin. 7 800 000. Xo'p, так, mana shunaqa ezib qo'yadida, birdaniga yeb yuborishi mumkin. Mana bu Candy Festga kirib ko'raylik. Anavi kuni 300 mingda birinchi kirdim, 300 mingga bitta oldim. Unaqa yaxshi bermadi. Ikkinchisida 600 mingga oldim, 4 million berdi. Shu o'yin bir xohlasa yomon berib yuborar ekan. Qani, shu kungi narsani yana qilib ko'ramiz. 300 000 so'mga olib ko'rdim. Xo'p, так, iloji bo'lsa, bolalar, bitta bitta layk bosib, поддержка qilib yuboringlar просто ga, потому что mana shunaqa yangi nimalar ko'rsin. Shu 100 mingdan 10 million, 100 million, 200 million qilib yuborib, shunaqa videolarni ko'rib yurgan odamlar ko'rsin. Xullas, bolalar, aytyapman, nima sepib chiqib yotibdi, charchaganman. Miya dam olishni xohlayapti, lekin uyqu kelmayapti. Bilmayman, ё-моё. Agar, может, yangi ko'rib turganlar bo'lsa, bemalol подписаться qilishi mumkin. Keyin judayam ko'p kommentlarni o'qib qoluvdim. Telegram kanal qanday edi, qayerdan nima qilsa bo'ladi deb yozgan. Mana bu joyda Ziko_stavka Telegram qidiruv joyiga yozsanglar bo'ladi. И mana bu kanalimizni profilida ham turibdi, bemalol kirib qo'shilib olsalaring bo'laveradi. 7 koeffitsient, 6 koeffitsiyentli kuponlar tashlab turamiz bir kunda bir marta bo'lsa ham. O'xshab bersa o'xshadi, bo'lmasa 100% garantiya berish yo'q. Yesam yedim, yutsam yutdim, mana shunaqa bo'ladi. Haromi gap bilan bo'lib, mana uni косяк qilyapti. Mana u что meni hech narsa bermayapti. Bugun qanaqa kuni? 30 000 berdi. Вообще o'tkazib yubordi-ku bu. 3,5 million berdi deb maqtab tursam, слива ketdi. Hop, yana yaxshi kuy, uzum ham ketdi. Yo'q, uzum ozgina yetmadi. 988 000 bitta спин da. Hop, buyog'iga 1 200 000lik спин. Ustiga o'tkazmang boyaga. Hop, qo'sh, qo'sh, qo'sh. Uzum ketadimi? Bitta uzum ketdi. Слива ham, ko'k ham. Voy, yettitadan. Qanaqa haromlik qilyapti bu? Yaxshi, torg'iz ketdi, banan ketdi, зелёный yo ko'k tushmadi. Mayli, bo'laveradi. 1 850 000 berdi. Bitta спин cha qo'shmadida. 30 000. Ko'k ketdi, слива chi ketdi, banan bitta ketdi. X, oy, x 95 000ga. 3x berdi, haromi. 50 tushib yubormaysanmi adashib ketib. 2 milliondan ozgina oshiroq. Xullas, bundan chiqamiz пока что. O'zimiz summadan ozgina foyda bilan chiqdim. O'ngga kirib ko'raymi? Yomon berdi lekin boru, boya ko'rdinglarmi? Oy, yana berdim, o jinni bo'lib qolganmi mana u? Bitta bering, yana chiqib ketaman. Endi joy to'ylarda bo'lib ketdi bu ham. Yedim, qaytib chiqdim, yana oldim. Yedim, qaytib chiqdim, yana oldim bundan. Ha, yo'q. Mana shunaqada bir berishni xohlasa hech narsa emas, berib yuboraveradi. Haromxo'r. Yaxshi, 3 million 600 ming. Nima bo'lyapti bugun scratch card? Valla, пример 16-minut yorib yuboryapti scratch card bugun bor. Hech bunaqa bo'lmagan. O'zim ham bunaqa darajada maza qilmaganman. Bilmayman, scratch card bugun вообще bomba beryapti. Keyin ko'pchilik aytadi, qaysi nimada o'ynaysiz deb turib, qaysi kontorada 20 emasmi? Nimaga kirsanglar, Telegram kanaliga o'tsanglar, APK original versiyasini tashlab qo'yganman. Uni original versiyasi bo'ladi yoki bo'lmasa versiyada ham farq qiladi, xullas APKda ham farq qiladi. O'tib bemalol nima qilib olsalaring bo'ladi. 20 tushib bergin, iltimos bitta. O'tish majburiy emas, xohlovchilar bo'lsa o'tsin, xohlamovchilar bo'lsa просто так kuzatsin, kayfini qilsin, bo'ldi. 20. O, voy! O'tkazib yubordi, haromxo'r. 20. Bu bergisi yo'q. Man undan ko'ra burning xuddi o'ynab ko'ramiz. Tushib bersa tushib berardi, bilmayman. Mabodo agar bir yaxshiroq berib yuborsa zo'r bo'lardi. 100 mingdan urilgan. Так, 100 mingdan yana bosaylikki. Hop, 5 tadan keyin ko'taraman. Koeffitsient. O, yaxshi, 3 bor. 300 4 5 bermadi. 300 mingga 10 marta urib ko'ramiz. 1 2 Harot qilmang. 3 4 2 beryapti. 5 6 yana 2 koeffitsient, 2 dan boshqasi qurib qolganmi jala? 7 8 voy haromxo'r. Umuman bermadi-yu bu. Nima bunga kirib oldim men? Yetim. 800 ming 2 koeffitsient berdi 2 marta. Qo'sh. Voy yetim, uzum tushib bermaysanmi? Yaxshi, 2 million 800. Yana bor. 800, mayli 800 bo'lsa ham. Pusta o'tkazma faqat. Ozgina qo'shib ko'ramiz. Yaxshi, qancha? 2,5. Olmani qo'shdi. Tak bitta men bananni o'ynatib ber. Yomon emas, mayli 2 bo'lsa ham bo'laveradi. Oy jonim, jonim, 10 koeffitsient mana bu 7 ni o'ynatdi. Bitta berib chiqib ketamiz xullas. Bu bersa hech narsa emas bunga. Xo'sh, yomon emas, asal, asal bor-u. Mana bu gilosni o'ynatdi 14. Primer 20-minut bolalar 14 million so'mga pashti ko'tarib oldik. Bo'laveradi. Burning xud buzib yubordi berishdi bugun. Tak. Qaysiga kirib ko'ramiz endi? Mundialda ham o'ynab ko'raylikchi. 14 koeffitsiyentga qancha harakat qilib ko'ramiz. Lekin bir vaqtlar 56 da ham ushladim. 56 ni ushlasa, men ancha vaqt ko'rmabman. Anu 100 ta nima ham berar ekan, free bet bor anu. Bekargalik. Shundan ham berar ekan bunda 56 ni agar ushlab olsa. Mana bu 56 lekin qiyin narsada. 240 dan boshidan yeb oldi. 2 marta yedi. Tak. Yana bitta. Yo'qma, yo'q, uchinchisida ham yedi bu. Yana bitta boshidan chiqar, qaranglar. Hop. Hop. Bitta berib yuboring, 14da. Osongina chiqib ketib qolay. Nima qilish kerak buni? Qayerda bossam ham 14dan chiqib kelyapti bu. Voy haromxo'r. 3 million yeb oldim men manonga kirib. Bitta 14ni ber. Voy jala. Sen nima qilyapsan sen? Jinni bo'lib qolmadingmi? Bitta. Yaxshi, haromxo'r. 15 million. 15 millionga ko'tarib oldik 21 minutda ichida. Normalniy bo'laveradi bolalar. Xo'p. Yonga kiraman, bitta ushlayman-da, hozir qarab turinglar, shu 20 ni 200 dan. Bitta tushib bergan. Iltimos qilaman. Sekinroq 7 ham 10 tushdi yana. Biz ham 7 ekan shu ham. Bitta, bitta, bitta 20, 24 million. 20. O joningizdan, joningizdan aytganim bo'lib bersa, o'ta ham kayf qilaman mana. Ey jonim, 19 million bolalar. Normalniy. Hop. 7 ming kerakmi endi? Haromxo'rga. Boshida yomon asabni buzdi shu. Tak 80, 80, 80. Kattaroq. Voy harom, umuman chiqmadi. 950 ming, ey. Voy! Bitta chiqsa olaman dedim-da shuni. 2, 3, 4, 1, 8 ta kartaga iltimos. 3, 4, 5, 6, oxirgisi 7. Bitta yana. Yaxshi, 1 million 900 ming. Bo'laveradi, mayli, chiqamiz sразу. Primer 20 million so'mga ko'tarib oldim. 23 ming. Tak, kristal ham ancha bo'ldi, lekin o'ynamaganimizga. 15 mingdan 10 marta uraylik-da boshlanishiga. 19 million 800 bilan kirdim, foyda bilan chiqsam zo'r bo'lardi. Tak, yaxshi. Ko'proq mana shunaqa kechqurun vaqtlarda o'xshab beradi. Yaxshiroq beraveradi bolalar. Keyin yana bir narsa, bir marta depo qildinglarmi, o'xshamadimi, oqildimi summa, ikkinchi marta yana bitta depo bo'ladi. Uchinchisida ham oqsa mabodo 4 soat 5 soat dam olib turib, keyin 4 soat 5 soatdan keyin o'ynab ko'ringlar. Chunki bir xil vaqtda nima bo'lmasligi mumkin, bermasligi mumkin. Ba'zi bir vaqtda 3 ta 4 da beradi, ba'zi bir vaqtda obedga 2 da 1 da beradi. Mana shunga qarab turib o'ynab ko'ringlar. Tak. Bitta ko'taramiz endi buni 150 ga. Hop, bitta, ikkita. O'zi bugun berishi aniq edi-da. Boshida ani 50 da qadar berdi-yu, ko'rdinglar-ku. Oqib oldim degan joyimdan bitta 50 tushib berdi. Hop. O'zi shu mana shunaqa bitta katta nimani berib bildirib qo'yadi berishini. Tak. 90 ming ekan, ikkita nol uch. Вообще bergani yo'q bu. 250 ming bitta ko'tarilaylikki. Bitta tushib berar, hech bo'lmasa 10. Voy haromxo'r. Lekin bugun erkakcha gap, mana shu scratch card yomon podдержка qilib qo'ydi. Ko'rdinglar, chiqdim kirib, ana shundan olsam beraveryapti. 400 mingga olsam 10 koeffitsient berdi boshidan. Ey haromi. Jalla. Ey bergin. Ey o'zimiz summani qaytarib beryapti. Вообще foyda bermadi-yu bu. Shuning uchun yoqtirmayman-da bu haromini. Ko'k ko'k o'ynaydimi? 285 ming, shu ham vahima bilan beryapti boru. Bitta 10 bersa ham o'zim pulimni qaytarib beradi, xolos bu. 760 ming. Qo'sh. Yaxshi, 2 million. Qizil ham ketami? Qizil, qizil, qizil tepaga bitta tush. 2 million berdi. Vahima qilib shuncha nima qilib bergani. Boshida urib yubordim 15 mingdan. Xo'p, 1 million 40 ming. Oy, yaxshi, 1.5, mayli. Shunisiga ham xursand bo'lib qo'yaveraman. Qadriyatiga bitta, ikkita 10 ni qadab bering. 320 ming. Qo'shmadi, sariq. Fioletkani bir liniya qilib berganda ham bo'laverardi bu. Ko'tarib ko'ryapman, bilmayman, bir kattaroq 10 ni berib yuborsa deb 270 ming. Vahimami shu, billa nima qilyapsan? Xo'sh. Voy yetim. Nimaga kirib oldim shu kristalga? Qayerdan kirib oldim? O'zim ham bilmay qoldimda shunga kirganimni. Umuman bermaydimi bu? Ber bitta 10 da hech bo'lmasa, shunda ham pulimni qaytarib bermaysan. 275 ming beryapti, shuncha. Nimaga bermayapti bu? Qo'sh, qo'sh. O'zimning pulimdan 200 ming foyda. Yaxshi, 1 million 45 qo'shgin shunga. 12 millionga olib chiqib qo'ydi, 19 millionlik balansni. Zelyonniy o'ynamadi, mon qaranglar, 4 tadanmi hammasi? 2 million 900 mashina ertaroq bermaysanmi? Boshidan berib qo'yganingda chiqib ketardim shundan. Qizil. Yaxshi, mayli. 1.5 million shu ham 13 ga yana olib chiqdi. 14 ga pastdi. Xo'p. Zelyoniy ketdi pastiga. Liniya bo'lib. Yaxshi. Xo'p, ketdi, yaxshi yomon emas. 14 dan o'tkazib oldim yana qaytarib. Ko'k o'ynaydimi? O'ynadi ko'k ham. Pastdagisi. 660 ming. Bo'laveradi shunisi ham. Xo'p, sariq ketdi. Qizil o'ynamadida. Bitta hozirgi 5 koeffitsiyentdan ber. Pulimni qaytarib olsam ham chiqib ketaman. Bu o'yin juda yoqmadi. Ne qilamiz? Bitta. Yaxshi, 0.8 ekan bu ham. O'ynasa xursand bo'lyapman, shu bermayapti. 845. Yaxshi, fioletga o'yna, liniya bo'lib. Mayli, yomon emas, 2 million 100 ming. Bitta ber yana. Bitta. 390 ming. Voy, haromini bolasi. Qo'shgin. 5 koeffitsient yaxshi. Bitta shunaqa ber yana chiqib ketay, pulimni qaytarib ber. Bitta 10 bermadi, shuncha aylantirishga qanday bu? Biror marta adashib ham tushib ketadi 10 koeffitsient. Peshonam sho'r meni bor shu o'yinda-chi. Chiqaylik bundan boru, onasini emsin, undan manonga urib yuborganimda ham achinmasdim, haromini bolasi. 600 mingdan urganmanmi, shuni mashinaga urib yuboray, achinmayman. Hop. Ё-моё, endi sen ham haromilik qilmagin. Ikki. Qo'sh, bitta qo'sh. Olti, yaxshi. 4, mana shunaqa bering, boy aka. 10 yo 8, 10 yo 8, iltimos. 2. Bitta qo'shgin. Kattaroq koeffitsient 4. 10 joningizdan bittada qaytarib beradi-da bu. Jinni o'yin bor-u. Bitta qo'sh. Shu joyiga 2. 15 yo 10, yana bitta. Voy, 30 berib yubormaysanmi bor-u? 2. 2, mayli, 2 bo'lsa ham har o'yinda bittadan berib tur, 600. Please, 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 please. O joningizdan 4. 4 yana. Bugun vashshe gap yo'q, scratchga bor-u. Bitta bering, chiqib ketaman, xohlaganingizni. 2. 4 berib bo'lsa chiqib ketdim. Chiqmaysan-da, seni ushlab qolmoqchi bu. 2. Mayli, shu turishda ham chiqib ketaveramiz. Primer уже 22 million ko'rdinglar-ku, ana kristalga kirib olib, haromxo'rga kirib olib, ozgina qoldi oqib olishimga. Xo'p, men 3 ta 7 ni o'ynab ko'raman undan ko'ra. Qani edi? 3 ta 7 ni bosib yuboramizmi? Ha, mana. Hop. Charchadim boru bolalar, yomon miya ezildi. Tak. Davay, qanchadan boshlaymiz? 80 100 mingdan 10 marta. 1 2 3 4 har 5 6 7 8 9 10. Har 10 ta qo'lda 100 mingdan qo'shib ketaveraman. Bitta kattaroq liniyacha tushib berish kerak. 2 3 4 5 6, 3 ta bir xil, 7 8, yaxshi, 1 million berdimi? 9 10, jonim, 4 million. Asal. Bo'laveradi 25. O'xshab chiqar, o'xshab berdi. Normalni 25 ga ko'tarib oldim. Endi yo'q, bugun men bu padetini shunga ham kirmadim. Bitta o'ynab ko'ramiz. Shundan 50 dan hop, bizga 7 chiqishini kutamiz. Chiqib berdi, kutib turgandek bu ham 200 ming. 207 7 7 400 1 2 3 4. Voy yetimcha. 5 haromxo'r. Bitta 7. Yaxshi, 2 million 300. Bitta yana. Qo'sh. Yaxshi, 25. Yana bitta beradi hozir. Qaranglar, jalabda bu. Voy haromxo'r. 400. Bitta 7. Yaxshi, 25. Qo'sh. Voy jala. Itvacha. Bo'lshi. Bitta 7. Yaxshi, 27 million. Bo'laveradi. Primer 34. Normal.